Ayolimga ko'p nasihat qilaman dindan, lekin nasihatimni olmayapti. Qanday yo'l tutay, maslahat bering debdi. Ayol kishiga faqat shu kechasi bilan tirab yoki kunduzi ham shu dindan, dunyoviy motivatsion gaplardan nasihat qilib chiqishdan olinmaydi-da. Ayol kishiga sal mehr beriladi. Ha? Boshqa ish yo'qmi qiladigan? Faqat nasihat qilishdan. Nasihat qilish kerak me'yorida. Agar qarang, nasihatingizni olmasa, siz boshqacha yo'l tuting. Ayol kishi qulog'i bilan yaxshi ko'radi deydi. Ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ham barcha ayollariga mehribon bo'lganlar, faqat nasihat qilmaganlar. Misol uchun alohida ularga vaqt ajratganlar, yugurish musobaqalari o'ynaganlar Oysha onamiz bilan. Keyin ular bilan misol uchun 5 mahal namozga chiqqanlarida Rasululloh ayollaridan bir marta bo'sa olib chiqib ketmasa, ko'ngli xotirjam bo'lmagan ekanlarda. Biz umrimizda faqat to'ydan oldin bir marta sevaman deganmiz, 2-3 marta to'ydan keyin aytmaymiz-ku, yaxshi ko'raman seni, boshqa narsa deb. To'g'rimi? Faqat shu kelamiz, ovqating pishdimi, boshqa narsa qildi, bo'ldimi? Ha, siz bu joyimizga uxlayman deymiz ko'pincha, to'g'rimi? 70%. Unaqa emas, unaqada siz nasihatingizni qanday oladi u? Nasihat dindagi nasihat bo'ladimi, boshqa nasihat bo'ladimi, hammasi mehr orqali beriladi. Mehr orqali. Barcha payg'ambarlar, masalan, ulamolarimiz deymiz, dindor ulamolar deymiz, ya'ni ilmi kuchli deymiz-ku. Ular ham barchasi ayollariga faqat nasihat qilmaganlar. Bizga shunaqa tuyuladi faqat. Biz shunaqamiz, 1-2 marta namoz o'qib, bir sal dindan kitob o'qib qolsak, bo'ldi shu. Tirab nasihat qilaveramiz. Shunaqa bu deymiz, o'zimiz unaqa bo'lmaymiz. Mana bunaqa ekan kitobda, davay shunaqa bu deymiz. Lekin biz avval o'zimiz ko'rsatib berishimiz kerak o'sha narsalarni.